Mana, obunachilar, bu oddiy qo'chqor emas, toza Hisor qo'chqorlarni elita variantlari, akalar. Qo'ylar Zo'rlanib chiqaramiz, xudo Laykni xohlasa. bosib, obuna bo'lib, obuna bo'lib tursa, narxlarni bor. Eldan 400 ming, 500 ming arzon qo'yamiz. Kashtanmi bu, baxmalmi, Sherzodbek, mana. Qo'ylarni 85 ga beraylik. Xulos, 25 taga. Kommentariyaga baholab ketishsin narxini. Arzonmi, qimmatmi, obunachilar o'zlari yozib ketishsin. Bunaqa заказ qilsangiz ham turib bermaydi qo'chqor. Hammasi 15 tasi ham qashqa. Hurmatli obunachilar, bugun 7 may 2026-yil. Ekran qarshisiga yaxshilab o'tiring, videoda oxirigacha ko'ring, akalar. Vaqti ketkazgan vaqtingizni achimaydigan qilib bir chiroyli съёмка qilamiz. Assalomu alaykum, O'zbegim chorvasi YouTube kanali obunachilari, bizni kuzatuvchi aka-ukalar, YouTube ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa, bugungi sanamiz 7 may 2026-yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Muxtorjon akamizni qo'ralariga kelib, akalar, mana shunday elita variantli Hisori qo'chqorlarni zo'rlarni video съёмка qilyapmiz. Xudo xolasa, akalar, videoda oxirigacha ko'rib, layk bosib, kanalimizda yangi bo'ladigan bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'yasiz, akalar, sizlarga zo'rlarni to'liq ma'lumotini Muxtorjon akamiz o'zlaridan olib beramiz, akalar. Mana, obunachilar, bu oddiy qo'chqor emas, toza Hisor qo'chqorlarni elita variantlari, akalar. Xudo xolasa, sizlarga ma'lumotini Muxtorjon akamiz o'zlaridan olib beramiz. Muxtorjon aka, assalomu alaykum. Assalomu Yaxshimi? alaykum. Tuzukmisiz? O'zbekim chorvasida bugun съёмка ni haqiqiy originali bo'ladi, uka. Zo'rlanib chiqaramiz, xudo Laykni xohlasa. bosib, obuna bo'lib, obuna bo'lib tursa, narxlarni bor. Eldan 400 ming, 500 ming arzon qo'yamiz. Gap yo'q, aka. Qo'ylar nihoyatda sifatli, o'ta go'zallardan kelgan. Mana, akalar, sizlarga bemalol tavsiya qilaveramiz, akalar, o'ta go'zal noyoblaridan, tikka dumbalardan. O'sha aytishadi, raketa dumbalardan deyishadi-yu. Umuman tavsiya qiling. Biror Mana, dona aka, uyaltiradigan tavsiya yo'q, qilaveramiz, Sherzodbek. Soni 25 ta. Hammasi пачка. Maza qilib Eng boqolmadigan kichkinalarini obunachilarga ko'rsataman. aytaveramiz. Mana qarang, mana. Mana qarang, to'nini. Bu jonivor. Kashtanmi bu, baxmalmi, Sherzodbek, mana. Toza kashta mayna holatda, aka, o'zi. Ay, jonivor. Ozgina chors ekan, lekin Odamni quvvat haqiqatdan yetmayapti. zo'r ekan. Ko'ryapsizmi? Xudo Mana. xohlasa, sifat tomonlama mukammal. Ha, akalar, sizlarga bemalol tavsiya qilaveramiz. Toza kashtalardan so'ragan obunachilarimizga, akalar, bemalol tavsiya qilsak bo'laveradigan variantidan, akalar. Maza qilib boqaman degan obunachilar uchun, akalar, tavsiya qilib qo'yamiz bunaqalarni. Mana, akalar, o'ta Haqiqiy noyoblari. Zotqa nasllikka olaman degan obunachilar bo'lsa, Sherzodbek. Ay, jonivor, baq, aka. Ha, qo'chqorlar qarang, oyoq qo'li chaqqonligini. Harakati ham yengil ekan, aka, buni. E, законный, mana. Mana, aka. Toza Rangni qarang, simjillarida. buni mana. Haqiqiy baxmal. Mashalloh. Har bittamizda, akalar, qo'ramizda mana shunaqa qo'ylar boqish nasib qilsin, akalar, xudo xolasa. Endi tish buzishga kelyapti bular. 12 oylik atrofida. 12 oylik atrofida bular. Qo'ylarni 85 ga beraylik. Ular soni nechta o'zi, soni? 25 ta. 25 ta ekan, bir пачка. Пачка. Ha, yoshlari 12 oylik, ya'ni 1 yoshga to'lgan. Hali tish buzmagan holda. Yo'q. Endi buzishga yaqinlashyapti. Endi buzishga yaqin. Chekkada qo'chqorlar ko'rsating, mana. Mana, akalar. Oldi keti baravar. Asosan bu qo'chqorlarda zotga desak bo'lar ekan, a? Bemalol bo'laveradi. Chiroyli qilib o'zi zotga qo'shsa ham bo'lar ekan, akalar, lekin. Narxini ham 7 million qo'yilyapti mana shunaqa qo'chqorlar. Sherzodbek, hozir obunachilar o'ylab turishgan, 7 million desa kerak bu bola ham deb. Yo'q, bizda anaqa narx yo'q. Sal kelishtirib aytamiz, xudo xolasa. Sizni obunachilaringizga xudo xohlasa salmas, ancha kelishtirib beraman. Ancha kelishtiramiz, akalar, tavsiya qilaveramiz. Endi qo'chqorda ham o'ta номер один lari. 2026-yilda, akalar, bunaqa qo'chqorlar kam kelyapti, akalar. Sanoqli odamlarda keladi, lekin pastdan nomerga aloqa chiqing, Muxtorjon akamizni doimiy ravishda, akalar, 6,5 qo'chqor milliondan zo'r bo'ladi. qo'ymoqchi edim, Sherzodbek, mana shu qo'chqorlarni. Dangali. 6,5 millionda o'tirmayman. 6 million 300 mingdan pul berishsin, bo'laveradimi? 6 million 300 ming so'mdan. 6 million 300 ming so'm. Ozmoz xayrga o'tamizmi, aka, bularni? Beraman. Mayli, telefon qilsin. Оптом olsa ham kelishaveramiz. 4ta, 5 ta, 10 tagacha olsa ham kelishaveramiz. Donalabga ham kelishaveramizda. Kelishilaveradi. 6 million 300 dan xayri sunnatga o'tamizmi, aka? O'tib beramiz, o'tib beramiz. Necha pul o'tamiz endi? Qattiq turib olmaymiz. Xudo xohlasa, aktivni yorib, laykni bosib, kommentariyani portlatib tursin, bo'ldi. 6 million 200 dan olsin. 200 pekiz 100 puz qilmang, aka, chiroyli narxda o'tang o'zingiz. Maza qilib olishsin, maza qilib boqishsin, aka, mana shu qo'chqorlarni. Mana, akalar, o'ta qo'chqorlarni ham o'ta zo'rlari, akalar, xudo xolasa bizni kanalda bo'ladi, akalar. Obuna bo'lmaganlar, akalar, armonda. Obuna bo'lmaganlar. Obuna bo'lganlar, akalar, darmonda bo'ladi, akalar, xudo xolasa. Birinchilardan bo'lib yetib boradi, obuna bo'lib To'ppa qo'ysa. to'g'ri, akalar. Sherzodbek 6 million 200 mingdan o'zi chiroyli narxda qilib beryapti. Mayli. Yaxshi bo'ldi, aka. Yo'q, lekin Оптом olaman o'ting. deganlar bo'lsa, mayli, hayitligini o'tamiz. O'ting, xayr sunnatiga o'ting, aka. Xudo xolasa qurbon hayiti 100 yaqin. mingdan olishsin оптом ga, lekin undan 1 so'm kamiga berolmayman. Ey, Muxtor aka. Dangali. Muxtor aka. 6 million 100 dan kanal yangiligi uchun obunachilarimizga bonus qilib beryapti. Ey, tekis qiling shuni, agar obunachilar agar qimmat qilamiz, deyishsa, buni tekis qila olmaymiz, Sherzodbek. Gap Nimaga? ochig'i. U kelgan narxi bor-da. Kelgan narxlar agar 6 million deguncha, agar obunachilar qimmat desa, akalar, 6,5 million sotaverasiz mana shuni. Bo'ldi, 6 milliondan mana. Hammasi noga odamga. 25 taga. Kommentariyaga baholab ketishsin narxini. Arzonmi, qimmatmi, obunachilar o'zlari yozib ketishsin. Gap yo'q Hammasi aka. bitta terib turganda bitta ko'rsating. Mana akalar. Meni ko'rsatolmay qo'yni ko'proq ko'rsating mana. Qo'chqorlarni ham Realni bitta mana. zo'rlar. Tavsiya qilaveramiz aka mana shu qo'chqorlarni. Hamma tomonlari zo'r mana. Hammasi. Ikkilanmay tavsiya qilaverin. Любой odam kelib tepasida ko'rib olsin. Qo'chqorni ko'rasiz, bitta rasmga ham olib qo'ying. Mana shu holatda ana shu yigit bilan fonga rasmga ham olib qo'ying. Bunaqa заказ qilsangiz ham turib bermaydi qo'chqor. To'ppa to'g'ri aka. Bunaqa olish ham juda ham qiyin lekin ha. Ko'ryapsizmi turishini qo'chqorlarni? Tavsiya qilaveramiz akalar. Bo'ldi, qo'yaveraver. Keyingi partiyasiga yana ham yig'ig'lar. Доставка xizmatlari qanaqa bo'ladi aka? Доставка sini qilib beramiz kelishilgan holda. Qayergacha? Доставка si muammo yo'q. Samarqandgacha. Samarqandgacha бесплатно. Donalabga ham ketaveradi. Ha? Ketaveradi. Bo'lmasa akalar, videoda oxirigacha ko'rib turinglar, bundan yaxshilarini ham chiqarib boramiz akalar. Hurmatli obunachilar, endi ikkinchi partiyamizga akalar suyak buzuq variantidan. Bo'ylari ham akalar 90 plyusdan akalar, xudo xolasa. Muxtorjon aka, endi ikkinchi partiyamiz soni nechta aka? Bu yerda 15 ta, Sherzodbek. 15 dona. Hammasi 15 tasi ham qashqa. Qashqami ular hammasi? Hammasi qashqa. Sariqdan bor ekan, qora kashtillardan bor ekan aka. Qurbonlikka ham bo'ladi, zotga ham bo'ladi. Zotga ham bo'lar, lekin Nima maqsadda boqsa semiz ekan ular ha? bo'ladigan variant. Semiz Bo'ladigan yemin variant yeb akalar. turma. Mana akalar, Sherzodbek, oyoqlariga ham bitta ahamiyat mana shular berasizlar. boru. Mana ularni Olsin. akalar, quyruqlari ochiq ekan o'zi ha, ularda ha, haqiqatdan. Hali tish buzgan yo'q bular. Kelishgan Endi ekan. tish buzishga yaqin qoldi, xudo xohlasa. Hali oz qo'zimi vaqtda bular? Qo'ziveradi, ha. Hali- Qo'zi hali. Mashalloh, boqqa odamni otasiga rahmat aka, mana shunaqa qo'chqor Bitta boqish bitta aka. o'tkazib ko'rsatib beraman. Mana shu yerdan bitta Aha. bitta olib turing mana. O'sha bitta tomonda bitta turing, o'sha o'tkazaylik. tomonda, nari tomonda. Mana. Mana bitta bitta. Mana Bitta akalar, bitta o'tkazib beraman mana. Qo'chqorlar Harakatlari ham juda yengil ekan ha. Nihoyatda baland. Mana qo'chqorlar, Mana mana. akalar. Qo'chqorlarni ham o'ta Eti ham semiz. haqiqatdan simjun Mana ekan buni aka. oldini ko'ring, mana sariqni mana. Voy jonivor. Sariqda ham o'ta go'zal ekan ha u ya. Bular nihoyatda baquvvat. Soni 15 ta deysiz ha buni? 15 ta, 15 ta, ha. Yosh o'ligi endi yoshga to'lgan, lekin aka Narxini xudo xohlasa bularni ham aksiya narxda qo'yamiz. Bo'ylarni nechaga beramiz aka buni bo'yini? 90 ga beramiz buni. 90 ga olishaveradi ha? 90 ga olishaveradi. Narxini qancha deymiz endi? Xo'p. 7 milliondan berishsin bo'laveradimi? Bo'lishi. Mayli, telefon qilsin, realni olaman degan aka ukalar bo'lsa o'taman. Xayr sunnatiga o'taverasiz ozmoz ha? Ha. Доставка xizmatlari qanaqa bo'ladi? Доставка sini qilib yetkazamiz, Sherzodbek. Доставка xizmati masalan, telefon qiling akalar, xudo xohlasa ishlaring bitiriladigan holati bor akalar, xudo xohlasa telefon qiling, video съёмка sini ham alohida tashlab berishadi. Mana qurbonlikka yaqin qoldi, xudo xohlasa 5 milliondan 10 milliongacha qo'chqor bor. Yana video съёмка ga chiqmagan, ag'da yemini yeb turgan qo'chqorlar ham ko'p. Bor, ha? Qayerdan bo'lsa telefon qilishadi, lokatsiyani tashlab beramiz, kelib tanlab olishga выбор bor. Выбор ko'p. Xudo xohlasa Tanlab akalar barakasini qilishaveradi. Telefon qilaverasizlar akalar, video съёмка sini ham alohida tashlab berishadi. Доставка xizmatlari kelishilgan holatda O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud akalar. Narx navosi, sifat, sog'lik, salomatlik yoqqan bo'lsa, bemalol pastda nomerlarga aloqa chiqaverasizlar. Biz shu joyda o'z съёмка larimizni yakunlaymiz. Keyingi съёмка larda ko'rishguncha akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar.